uglavoy uylarni narxi nimaga qimmat bilasizlarmi bilsanglar albatta kommentariyada yozib qoldiringlar bugun men sizlarga ugловоy joyda 336 sotixli hovlimiz joylashgan joyi ham zo'r joyda joylashgan Yakka saroy tumani bir yoq tarafimizni shundoq salomatina bir yoq tarafimizni shundoq muqiymiy ko'chadan kelaverishimizda vibirskиy mahallasida joylashgan razmerlarini tushuntirib o'taman biryoq tarafimiz o'n besh metr oldini qaranglar pере домовая kattaligini bemalol bu yerda зеленай zona qilib archalar ekib chiroyli qilib qo'ysa bo'ladi bu buyoq tarafimiz bo'lsa yigirma besh metrlik fasadimiz ko'rayotganinglardek mana shu matis turgan joygacha bo'lyapti bu yerda ham xuddi shunaqa передом terритория chiroyli yashil maydon qilib qo'ysanglar bo'ladi uglovoy joylarni quruvchi akalarimizni o'zlari shunaqa tez olib ol qo'yishyapti ki bu chunki bemalol ikkita qo'g'irchoq qilib uchastka tushirib bo'ladi endi yoki kimdir manga kichkina hovli kerak emas mana shu uchu o'ttiz oltiga o'zim chiroyli qilib uglovoyga zo'r proyekt tushirib olaman deydigan akalarimiz bo'lsa ham yaxshi taklif hozir ichkarisini ham bitta man sizlarga ko'rsatib o'taman hovlimizni ichida endi o'zini eski binosi bor bu binoni olgan odam aniq buzib tashlaydi buzib tashlab qurishga mana ichkari tarafidan ham bemalol ko'rsanglar bo'ladi qo'shnilarni uyi qanaqa joylashganini albatta bu ham katta muhim rol o'ynaydi chunki e, proyekt qilayotganda baribir shu e, taraflari hisobga olinadi proyekt chizayotganda bilasizlar quyosh qatdan chiqib quyosh qatdan botayotganigacha e'tiborga olinadi shu sababdan baribir o'zinglar kelib жivой ko'rib ko'rib olganlar yaxshi uchu o'ttiz olti sotixli hovli uglovoyda joylashgan yakkasaroy tumani mahallasida joylashgan kelinglar mahallani ko'ringlar qo'ni qo'shnilarni ko'ringlar quruvchi e, akalarimizga yaxshi taklif yoki o'zim e, mana shu yakkasaroy tumanidan uy qurib olaman degan mijozlarimiz bo'lsa ham idealni variant joy egalarining telefon raqamlarini har doimgidek videoni opisaniyasida yozib qoldirdik